Dollar haqida shoshilinch xabar. Assalomu alaykum aziz tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizdan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'ying. Dollar tez tushmoqda. O'zbekistonda dollar sezilarli darajada tushib ketdi. Bugundan boshlab banklarda dollarning sotib olish kursi 11340 so'mga, sotish kursi esa 11400 so'mgacha tushdi deyiladi xabarda.